Ta'lim mavzusida davom etamiz. Ko'rishidan nuqsoni bor bolalar uchun maxsus maktablar O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligiga biriktirilgan. Ushbu ta'lim muassasalarida o'g'il-qizlarning puxta bilim olishi, ijtimoiy hayotga moslashishiga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Jismoniy imkoniyat cheklangan bo'lsa-da, bu yoshlarning iste'dodi, intilishi tahsinga sazovor. Poytaxtimizda aynan shunday maxsus maktab o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan fan olimpiadasining respublika bosqichi ham yangi nomlarni kashf etdi. Olmazor tumanidagi 102 sonli maxsus maktab internatida nurli maskan ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan o'quvchilar o'rtasida fan olimpiadasining respublika bosqichi bo'lib o'tdi. Tashkil etilgan bilimlar musobaqasida barcha viloyatlardan kelgan ishtirokchilar o'z omadlarini sinovdan o'tkazdilar. Umid qilamiz, hammamiz ham o'zimiz kutgan natijaga erishdik. Agar erisha olmagan bo'lsak ham bu olgan bir yil davomida harakat qilib olgan bilimlarimiz oliy o'quv yurtiga kirishga albatta yordam beradi. Ma'rifat birinchiligida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbariyati va mas'ul xodimlari qatnashib, bilimdon o'g'il-qizlarni qo'llab-quvvatladilar. Jumladan 12 nafar faol o'quvchi hamda 2 nafar o'qituvchiga Braille yozuvidagi kitoblar hamda qimmatbaho sovg'alar taqdim etildi. Ona til va adabiyot fandan qatnashdim. Tuyg'ularim ta'riflanmas, chunki yangi do'stlar orttirdim. Ilm har joyda, har doim insonga yordam berishiga yana bir bor amin bo'ldim. Bugun hamma xursand, barcha internetdan kelgan viloyatning eng yaxshi o'quvchilari bilan do'stlashganimdan juda ham xursandman, faxrlanaman. Prezidentimizga bizga shunday sharoitlarni yaratib berayotganlari uchun katta rahmat deyman. Ona tili, adabiyot, matematika va boshqa fanlar bo'yicha o'z bilimlarini sinovdan o'tkazgan g'olib yoshlar tanlov yakunida munosib taqdirlandilar.